Xo'p akalar, barchaga assalomu alaykum. Samarqand mashina bozoridamiz. Qiziqqanlarga bir qator Malibu narxlari bilan tanishtirib o'tib ketaveramiz. Videoga like bosib, kanalga ham obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Xo'p, 2013-yili bor ekan o'rtoqlar, вообще o'rab qo'yilgani, mana chiroylik. Xuddi zavoddan chiqqandek tayyor qilib qo'yishibdi. YouTube aka. Qo'ying mana. Краска si qanday ekan mashinani? Краска si aka, mana bu yerga eshigiga bor. Ha, крыло sini, сапожок ini o'zimiz septirgan bizlar. Bo'ldi. Bu yog'iga boshqa joyga yo'q. Boshqa joy toza. Salonlarning ichini ko'rsang. Gaz, benzin aka bular? 4-поколение metan gaz aka. Metan gazlari bilan ekan akalar. Xo'p, yurgani 95 277 Hamma halol kilometr o'ziniki yurgan aka, ekan. qaytmagan orqaga. Halol o'ziniki. Bemalol tekshirib ham olishaveradi. Bemalol, любой. Muammosi yo'q. Выкуп ga ham beramiz. Выкуп ga ham beriladi. Motor ходовой lar qanday aka Garantiya mashina? aka, motor. Garantiya, yurish turishi zo'r. Nasiya yomon mashina bo'lsa nasiyaga berilmaydi aka. Mana bu yerdan ko'rsin. Ha, bo'ladi. Запаска lar yechilmagan. Запаска, Ko'ryapsiz. Metan gaz. Zo'r. Qancha qilib beramiz aka o'zi naqdga? Naqd pulga bo'lsa 12,5 ga beramiz aka. Выкуп ini qo'liga 4000, 5000 ga bo'lganlarga kelaversa, выкуп ga ham beramiz. Mana ko'rdinglar, naqd, выкуп kelaverasizlar. Qorasi ham bizdan. Bu ham sizdan. Nechinchi yil aka bu? Bu ham 13. Avtomat 2013. Yurgani qancha buni aka? Yurgani 87 ming. 87 ming, metan gazlari bilan. Краска sichi aka buni? Краска si u taraf eshigiga пятно bor edi. Ha, пассажир tomon eshikda o'rtoqlar пятно si bor ekan. Mana salon holatini ko'rinishi. Mana yurgani 85 ming. Metan gazlik. Gazini ham ko'rsatib keting. Bu ham выкуп ga ham beramiz. Mana do'stlar, gazlar. Buni qancha qilib beramiz? 13,5. Aka, buni qancha qilib beramiz? 13 ming bo'lishi aka. 13 ming, ha? Bu ham naqd variant Varianti ham bo'ladi. bo'laveradi. Telefoningiz aka? 90lik 90lik 477 Aha. 77 83. Bo'ladi aka, bozoringiz bersin. Salomat bo'ling, charchab qolmang.